Mali! Labeda. Nima bu ahvol? Nimaga tozalamading? Kichkina yig'lab qoluvdi, shunga. Mana dadasi hozir tozalayman. Bolani menga bahona qilma, tushundingmi? Vaqtda tozalab qo'yish kerak edi. Dadasi hozir tozalab beraman. Onangiz sani. Farosatingiz sani. Barxonangga chiq. O'zim tozalab olaman. Harom qilding kayfiyatimni. Turqi tarovatingiz sani. Befarosat. Harom. Ashunursin. Ko'rmaysizmi-da? Shoshilib turgandi. Menga ber oyoq kiyimingni. Tinchlikmi-da? Ber. Ikkinchisini ham ber. Dadani maqmoq. Eshikni och. Dada, shoshilib turibman. Nima qilyapsiz? Nima qilgani? Sen nima ish qilding? Qayerga shoshayotganingni bilmaydi deysanmi? O'sha qanjig'ini oldiga shoshyapsanmi? Ha? Hozir kelinga nima deding? Onangni deb so'kdingmi? Padaringga la'nat dedingmi? Harom dedingmi? Dada, endi bu keliningiz bilan meni o'rtamizdagi gap. Siz aralashish shartmi? Yo'q. Bu oilamizdagi gap. Shundaymi? Kimni padariga la'nat deding? Otasi bir umr yetti bukilib ishlab, bir qizni voyaga yetkazib, senga xotinlikka bergani uchun padaringga la'nat dedingmi? Ha? Yoki onasi qizini kiprigida katta qilib, senga xotin qilib berganligi uchun onasidan so'kdingmi? Harom dedingmi? Kelinim nima harom ish qildi? Men bu qizni senga halol to'y qilib nikohlatib olib berganman. Senga ikkita farzand tug'ib berdi. Shuning uchun harom dedingmi? Harom deb bilasanmi kimmaydi? Ikkita bolang bo'la turib, oilangni buzmoqchi bo'lganlarga harom deb aytiladi. Shundaymi? Ana o'shalarning padariga la'nat. Ana o'shalarning onasini so'kkin. Aqlingni yig'ib ol o'g'lim. Ikkita yo'ling bor. Bittasi hozir uyda qolib, xatoyingni to'g'rilaysan. Yo bo'lmasa ikkinchi yo'ling. Mana shu oyoq kiyimingday uydan chiqib ketasan. Tushundingmi? Ayol